Solim bahorning eng go'zal bayrami Navro'zi olam eshik qoqmoqda. Bugun qay yerga bormang barcha joyda Navro'z shukuhi kezmoqda. Buxoro viloyatidagi barcha ta'lim muassasalarida ham allaqachon Navro'z bayrami tadbirlarini boshlab yuborilgan. Solim bahorning eng go'zal bayrami Navro'zi olam eshik qoqmoqda. Bugun qay yerga bormang barcha joyda Navro'z shukuhi kezmoqda. Buxoro viloyatidagi barcha mahallalarda ham allaqachon Navro'z bayrami tadbirlari boshlab yuborildi. Navro'z bu tinchlik, totuvlik, farovonlik bayrami. Millati, dinidan qat'i nazar shu yurtda yashayotgan barcha millatlar, elatlar uchun birdek sevimli ayyom hisoblanadi. Jizvon tumanidagi 43-son umumta'lim maktabida tashkil etilgan bayram sayli bu gal 5 tashabbus va Navro'z deb nomlandi. Buning ham o'ziga xos ramziy ma'nosi bor. Negaki mazkur umumta'lim maktabida davlat rahbari tomonidan ilgari surilgan 5 muhim tashabbus doirasida 10 lab to'garaklar faoliyati yo'lga qo'yilgan bo'lib, bayram ushbu to'garaklarda mahorat va kasb-hunar o'rganayotgan yoshlarimizning ijod namunalari, egallayotgan bilimlarini kuzatish, erishilgan yutuqlardan bahramand bo'lish imkonini berdi. Shu kuni tadbir doirasida 5 tashabbus yo'nalishlarini qamrab olgan ko'rgazmalar hozirlandi. Rassom bolajonlar bahor va Navro'z mavzularida suratlarini qog'ozlarga tushirgan bo'lishsa, sportsevarlar milliy o'yinlarimiz, sport musobaqalarida o'zaro kuch sinashdi. Mohir pazandalar esa bayram dasturxonini o'z qo'llari bilan pishirgan milliy taomlar va shirinliklar bilan bezashdi. Hunarmand yoshlarimizning ham qo'l mehnati asosida yaratilgan ijod namunalari barchaning hayratu olqishiga sazovor bo'ldi. San'at yo'nalishida mahorat egallayotgan yoshlarning betakror chiqishlari, sahna ko'rinishlari, raqs va qo'shiqlari esa barchaga bayramona xush kayfiyat ulashdi. Mana Buxoro viloyati Vijdon tumani 43-universitet ta'lim maktabimizda prezidentimiz ilgari surganlardek 5 tashabbus doirasida ma'naviy ma'rifiy tadbirlar amalga oshirilib bormoqda. Mana shulardan maqsadimiz o'quvchi yoshlarimizni ilm-fanga qiziqtirish, kasb-hunarga qiziqtirish maqsadida shu ma'naviy ma'rifiy tadbirni tashkil qilganmiz. Tadbir doirasida shu kuni Navro'z umumxalq bayrami munosabati bilan milliy an'analarimizni yoshlar ongiga singdirish maqsadida Navro'z muborak nomli bayram sayli ham o'tkazildi. Saylda o'quvchilar arqon tortish, varrak uchirish kabi o'yinlarni o'ynashdi. Tadbir davomida o'quvchilar she'r va qo'shiqlar ijro qilishdi. Bizning tumanimizda ham jumladan mana shu 5 tashabbusning 4-chi yo'nalishi bo'lgan kitobxonlikni rivojlantirish bo'yicha tumanimizda ham har oy bir oydekta kitob o'qiyman tanlovi joriy etilgan. Bu tanlovda har oy qatnashib kelyapman va yuqori o'rinlarni egallab kelyapman. Bu borada tuman hokimimizga katta rahmat bildirmoqchiman. Sababi biz yoshlar aynan respublika ko'rik tanlovi bo'lgan yosh kitobxon tanloviga qatnashishimiz uchun poydevor bo'la oladi bu tanlovning joriy etilganligi va albatta biz Vijdon yoshlari tuman hokimimizni o'sha bildirgan ishonchlarini hamisha oqlashga harakat qilamiz. Shuningdek, mazkur kunda maktabda 3 avlod zakovati tadbiri ham tashkil etildi. Tadbirga nafaqadagi ustozlar, ayni kunlarda yoshlarga ta'lim tarbiya berib kelayotgan o'qituvchilar va o'quvchilar taklif etildilar. Faxriy ustozlar yoshlarga o'z hayot yo'llari, erishgan yutuqlari, ko'rgan qiyinchiliklari haqida so'zlab berishdi. Yoshlar uchun bugun yurtimizda yaratilayotgan imkoniyatlarga to'xtalib, bu imkoniyatlardan to'liq foydalanishga ularni chaqirishdi. O'quvchilar o'zlarini qiziqtirgan savollarga buvijonlardan javob olishdi. Uchrashuv Navro'z tantanalariga ulanib ketdi. Ta'kidlanganidek, mamlakatimizda olib borilayotgan ulkan o'zgarish va yangilanishlar jarayonida Navro'z bayramining el yurtimiz tomonidan katta shodu xurramlik bilan nishonlanishida katta ma'no bor. U boqiy qadriyatlarimizni namoyon etadi. O'zaro mehr-muhabbatni mustahkamlash, bir-birini yo'qlab ko'maklashishdek ezgu g'oya ulug'lanadi. Sayillar, xalq o'yinlari odamlarni bir-biriga yaqinlashtiradi. Doshqozonlardagi sumalak barchani o'z atrofiga jamlaydi. Shuning uchun bo'lsa kerak, ushbu ulug' ayyom ming yillar davomida e'zozlanib kelinadi. Bugun millati, tili va dinidan qat'i nazar har bir vatandoshimiz o'zining huquq va manfaatlari, qadr-qimmatini tobora chuqur anglab borayotgan yangi O'zbekistonda Navro'z ham tom ma'noda umumxalq bayramiga aylanib, el yurtimiz tomonidan katta shodu xurramlik bilan nishonlanayotir. Bayram maktabning barcha o'qituvchi va o'quvchilari mehmonlarga ana shunday yorqin xotiralarni ulasha oldi.